Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mavjudaxon opamiz bilan bog'landikmi? Ha. Yaxshimisiz, opajonim, sog'misiz, omonmisiz? Bugungi kayfiyatlaringiz a'lo darajadami? Yaxshi, Xudoga shukur. Salomat bo'ling. Ayni daqiqalarda biz kutilmagan qo'ng'iroqlar tabrik loyihasi orqali sizga jonli qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Kamina ushbu loyiha boshlovchisi yuzingizga kulgu, labingizga tabassum ulashuvchingiz Elmiraxon bo'laman. Bugungi tavallud ayyomingiz Allohimga suyukli banda bo'lgan holda bu yorug' dunyoga kelgan kuningiz munosabati bilan sizni chin qalbdan samimiy muborakbod etamiz. Rahmat. Sizga ham rahmat. Salomat bo'ling degan holda bugungi ayyom, ya'ni tavallud kuningiz munosabati bilan sizni Alloh uchun yaxshi ko'radigan bir yaqin insoningiz bizga murojaat qilgan. Ular sizga o'zining mehru muhabbatini, samimiy dil so'zlarini biz orqali yetkazishni istabdilar. Aytingchi, mehr muhabbati beqiyos bo'lgan bu inson kim? Aynan ushbu qalb so'zlari muallifi haqida nima deya olasiz? Qizlarimdir-da. Mashalloh, mashalloh. Qaysi birlari bo'lishi mumkin? Azodami? Albatta, onajon, albatta. Bu Ozodaxon qizingiz nomlaridan edi. Undan tashqari yana Layloxon qizingiz ham mana shu tabriknomalarga qo'shilgan holda sizga uzoq umr tilab qolganlar. Undan tashqari butun oila a'zolaringiz, San'atbek akamiz, Oybekjon, qaynota otajoningiz Aktamjon aka, qaynona oyijoningiz Hosil opamiz, qaynakalaringiz Sindor, Siroj akalar, qaynisingillaringiz Zebiniso, Qizlar Suluv, Zuhraxon hamda Navro'za, barcha yaqinlar, ovsinlaringiz Gulabza, Barnoxonlar. Mana shunday go'zal ayyomingiz ila sizni tabriklab qolishgan. Rahmat. Hammasi sog' bo'lsin. Ilohim, aytganingiz kelsin, siz ham salomat bo'ling deymiz va mana shu chiroyli tilaklarni sizga mana shu qizlaringiz nomidan o'qib eshittirmoqchiman. Allohim qodir qilgancha, ruxsatingiz bilan albatta. Mayli. Marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mening qadri azizam, mehribonim, jannatim onam. Menga faqat yaxshiliklarni tilaydigan, ko'zlaridan uyqu qochib, menga allalar aytib, shirin, mehribon so'zlar ila voyaga yetkazgan mening mehribonim. Mening hammadan ham ko'proq meni o'ylaguvchi, qo'llab-quvvatlovchi jonajon oyijonim, volidai muhtaramam o'zimni. Onajonim, gulug'unchamsiz, mening rayhonim o'zimni. Ifori jannatimsiz, sochi qaro sumbulamsiz, ko'z qora ko'zligim mening, qalbi quyoshim. Bilasizmi, siz haqingizda qancha gapirsam, kuylasam, madh etsam ham baribir kamlik qilaveradi. Bilasizmi, siz qanaqa onasiz? Siz mehribon, bu dunyoda tengi yo'q onasiz. Na sizni qadringizni, na qimmatingizni biror narsa bilan o'lchab bo'lmaydi. Chunki o'zingiz bir donasiz. Biz uchun yagonasiz. Sizning borligingiz bizlar uchun eng katta ne'mat. Bilib bilmay qilgan ayblarimizni doim kechirgan, bolaligimizdan bizlarni oq yuvib, oq taragan, boshimizni silagan o'zimni suyukligim. Baxtimizga omon bo'ling, onajon. Yuzu ko'zlaringiz faqat baxtdan porlasin. Tanu joningiz hech qachon dard ko'rmasin. Sizdek qalbi daryo, iymonli, soddadil, yuzlari nurli onaga farzand etib yaratgani uchun Rabbimga behisob shukrlar aytaman. Sizni esa juda yaxshi ko'raman, onajonim, mehribonim. Doimo baxtimizga sog' u omon bo'ling. Bu dunyodagi eng go'zal baxtlar faqat sizga bo'lishligini xohlayman, mehribonim. Mening yonimda bo'ling hamisha. Har bir onda yonimda bo'lib, xursandchilik onlarimizni birgalikda o'tkazaylik. Onajonim, mehribonim, sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Allasiga alishmasman dunyoni. Ming bitta duodan afzal har so'zi, devona qilurman dardmand daryoni. Bir tomchi yosh ila namlansa ko'zi. Shirk emas, kechirsin Xudoyim o'zi. Men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 mingta zamzamdan afzal bilurman. Bilsam o'zi tirik jannat-ku onam. Aslida mehridan bunyod bo'libman. Nurdayin pok, oppoq Ka'ba-ku onam. Men esa oq Ka'ba izlab yuribman. Rost gap, dunyoni o't olib ketar. Onamni sog'inib yig'lasam agar, mendayin farzandlar bir tiyinga qimmat. Onasin duosin olmasa agar, deya ushbu tilaklarni sizga yo'llabdilar. Sizni ham ularga aytar qalb so'zingiz bo'lsa, marhamat, eshitamiz sizni. Iloyim meni baxtimga shular sog' salomat qilsin. Ilohim. Ilohim, aytganingiz kelsin. Umrlari uzoq bo'lsin, baxtli bo'lsin. Meni baxtimga shu bolalarim sog' omon bo'lsin, xo'jayinim. Rahmat hammasiga. Rahmat sizga ham, onajon, e'tiboringiz uchun, mana shu ezgu tilaklar, ezgu duolaringiz uchun. Aytgan mana shu samimiy niyatlaringiz hayot yo'lida ham o'zingizga hamroh bo'lsin. Doimo sog' bo'ling, omon bo'ling deymiz. Kelayotgan yangi yil bayramlarini yaxshi kutib olishingizga tilakdoshmiz. Rahmat sizga ham. Rahmat sizga ham. Siz ham salomat bo'ling. Rahmat.